Mana shu боковой ga qarang. Ko'ryapman. To'g'ri qarang, to'g'ri, to'g'ri. Voy, qarayapman, tavba qildim. Ehtiyot bo'ling deyapman-da. Orqadan ikkita mashina kelyapti. Разворот ehtiyot bo'l. Vohima qilma, ko'ryapman, bilaman разворот da qanaqa qilib разворот qilishni. To'g'ri qarang. Voy, man cheka bilan yuribman. U bu qayerda turibdi? Orqamizda ikkita mashina kelyapti. Ko'ryapman, боковой bor. Orqada mashina bor. Voy, sanda bor ko'z, manda ham bor, ko'ryapman. Ha, yaxshi. Endi ehtiyot bo'ling deyman-da. Voy, muncha vohima qilsang, нормально haydab ketyapman-ku, muncha. Яма, яма. O, ko'ryapman, voy tavba. San umuman shofyorlarga мешать berar ekansan. Nima qilishing bu? Mana shu mashinaga yaqinlashmang. Voy, xudojon. Бардачок ni och. Nega? Atayin qilmayapman, ehtiyot bo'ling deyapman. Nima qilmoqchisiz? Mana. Endi bemalol yo'lni ko'rsatgin menga. Aytganingdek ketaman. Atayin qilmadim. Nima, man senga ko'rmanmi? Jim ketgin. Ha, bo'pti, mayli, o'zim ketaman. Jim ket, o'tir. O'tir bu yoqqa. O'zim ketaman. O'tir bu yoqqa, jim ket. Orqadan ikkita mashina kelyapti.